Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan yana Xorazm bozor kanali. Bugungi sanamiz 4-fevral, haftaning 3-kuni. Xorazm viloyati Bog'ot tuman mol bozoridamiz. Xudo xolasa, Bokuladon yoshi ko'zlari narx-navolarni bir yandan ko'rsatib o'tamiz. Bugun bozor do'la. Mol ham ko'p, oluvchi ham ko'p. Xudo xolasa, qo'ldan kelgancha живой savdolari, olingan variantlarni ko'rsatib boramiz. Albatta, videomizga like bosib qo'yishdan chiqmasin. Bu yerda savdo bo'lib turibdi. Ha, necha bo'lib turibdi endi bu shunda? Beraman. Siz uyingizni sifatli натяжной потолок qildirjaksiz, lekin nera murojaat qilishni bilmaydirsiz. Men aynan sizlarga Akim Groupni tavsiya qilaman. Sababi tashalgan gulini 10 yilgacha garantiya beriladi, ya'ni o'chib ketmasligini. Bemalol murojaat qilsangizlar bo'ladi. Xizmatlar butun Xorazm, Qoraqalpoq bo'ylab размер olish, установка qilib berish ichida. Murojaat uchun ekranda telefon nomerlari qoldiraman. Bemalol telefon qilsangizlar, kelib uylaringizga chiroyli qilib o'rnatib beradilar. Men ham xarajat chiqarib keldim. Ya sizlar kamda bizga ko'p, metan yo'q. Qancha so'radingiz, tog'a? Qancha? Qancha so'radingiz? 10 Ben 15 deb turibdi. Olsam bo'ladimi? Siz ayting endi. Ha, zo'r so'rabsiz. Berding. Bering, bering. Mehmonga ketsin. Kelishing. Kelishing. Qora o'kitchani so'rab turibdilar. 10,5. Polvon, sizni hurmatingiz bor. Lekin bugun dim to'lgan bozor, parch, oyoq bosib deydi. Alıngan yeri bor. 300 o'tasizmi 11da? 200 o'tasizmi? O bizlarni olish bilan. Bering, bering, bering. Bering, mehmonga ketsin. Alındımı qara? Necha yog'i? 13 ay alınıptı. 10 mı bu? 10 10 13 milyon so'm. Bu qo'sharay alındımı ağa? Necha aytdingiz? Ha, o ben abaylab qo'ydilar. So'ramadim buni. 12'de asla tuttular. Qara o'kitcha so'rabdi. Akşam 300 pulu 77. Buni savdosi pishdimi ag'a? Ha, boshqa. Unda bu qo'sharay bor ekan, qarang. Necha so'm ekan? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Misli chiroyli kuchalardan. 20 million. Dur, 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 dur. Nechaga so'raldi bag'a? 18 ya. 18 yarim. Aa. Qochib ketdi o'zi anavi. 20 million aytilishi 18 yarimga so'raldi deydilar. Qo'ldan kelgancha ko'rsatamiz. Yo, boricha. Azarak deseyiz Ey, dur, dur, dur. Planchadan ekan, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, og'a? 18dan 18dan. Uchsanmi? Uchsam 18 milliondan. Qizili 14 ta so'rab turibdi. 15 oldimi shunda? 15 ta so'rab turibdi yana tog'alar. Bering usta, azon bilan. Usta beraman 15. Qaysini? Azon bilan bering usta, yaxshi bo'ladi. Arasında ozgina ekan razницасы o'zi. Aylantirib bu. Usta yaxshi baho chiqdi. Ana. Ot qochib ketdi turibdi. Jonivor. Buncha ekan ag'a, assalomu alaykum. 15 million. So'raldimi ekan? Necha bo'ldi ag'a? 12 so'm. 12 ya. Mesni o'kitcha aynan. Savdosi o'tib turibdi. Buni necha aytdingiz ag'a? Assalomu alaykum. 18 kelak. Nechaga so'ralib turibdi? 15. 15. Limuzin emasdan limuzin laqabi bo'lishi mumkin. Limuzindan chiqqanmi? Yo'q, hey, bu daraja emas. Bakırmayın 700 kilo geldi. 49 Ha. lira haber verdiler. Lan limuzin lekin bu daraja Dirseğe kadar. limuzin deb turibdilar o'rtoqlar. Kızılmalı saret falan. Ha, yo'q, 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 limuzin emas. Svetnoya koy, Svetnoya. Yo'q, yo'q, yo'q. Borini boricha ko'rsatib turibmiz. Местный mol. Shundan necha so'raldi tutdi banani? Necha so'raldi? 15 ay. 15 ay. 15 so'ralib turibdi. Yaxshi. Bu necha ekan ag'a? Assalomu alaykum. Bu 18. 18. Rasmini so'raman. Mening Necha so'raldi ag'a? 14, 14 yarim. 14, 14 yarim. 12, 13 oylik atrofida boy. Ova. 13 oylik. 13 oylik. Ajoyib. Olib turing. Erta bahor boqib, yengil yem bilan, o't bilan, keyin qishga kirganda yemlab beradilar, xudo xolasa. Yaxshi. Tam bu kalak necha so'm ekan? Assalomu alaykum. Necha so'm? Ha? 20 million. 20 million aytib turibdi. Mollar endi ko'rsatishim sal keyinroq, sababi mol ko'p. Angus dedilar. Necha so'raldi ag'a? 235 ang. 235 so'raldimi shunda shu? 235 so'raldi. Местный mollar joylari mollar. Eldan bir göster. Qorada yurgan qo'rqib turibdi. Ha, qorada yurgan ip boylanma. So'dalangizni bersin. Qani? 20 Limuzin dedilar. Bu necha so'm ekan? Assalomu alaykum. 20 million. Aytilish. So'raldimi ekan ag'a? Nechaga so'raldi? Har xil so'rab turibdilar, 16, 16, 17. Demem işe. 16, 17 so'raldi. Bu necha so'm ekan? Ha, tushirmadimi? 19. Necha so'raldi? Yaxshi, molni o'zini tushiramiz. Bittadan 17. 16 ga so'raldi. 8 oylik o'zi ekan. 8 oylik. Yaxshi, yaxshi. Beraman. Alındımı? Yo'q, yo'q. Alın, necha aytdingiz la? Ha, tushirmadim. Tamam, tamam. Hop, qani ishidan. O'zi bulardan keyin bosh yeyibmiz o'zi. Mol bozorga kelgandan keyin usting bulashadi, loy oladi, tezak oladi. Nima oladi boshqa? Necha so'm ekan bag'a? Assalomu alaykum. 15. 15 million. Nechaga so'ralib turibdi? 13,5. 13,5. 14 olsa beramizmi? 14 olsa beraman dedilar. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Jalomisiz, bor o'g'aysiz. Rahmat, asosiyki. Ha, bor o'g'aysiz. Savdo bo'lib turibdi bu yerda. Qani, qani, qani. 14 ta so'ralib turibdi shu mol ham. 14,5 bangda turibdi yaz. Hozir yuklab bo'lmaydi. To'qol ekan. Shoxlik kilobat. O'smasligi ham mumkin, shox. 14 so'ralib turibmi shunda? Ha, boshqami? Bu necha so'raldi? 16 so'rab turibdi. 16. Men hali buni tushunib turibman. 16 million bos bilaman. Bu 16 ga so'ralib turibdi. 16 ekan o'rtoqlar. Ha, boshqa molni so'rab turibsiz. Ha. Ajoyib. Bu 16 million. Ha, men mollar so'rab turibdi. Qani necha oldi bu? Assalomu alaykum. Necha oldu? So'ragan necha oldu? 100 kam 14. Shuni so'rab turibdi yana. Yaxshi ekan. Dur, dur, dur. Hey. Sakirman deydi. Necha so'm aytdingiz? Assalomu alaykum. 20 million. So'raldimi? 17,5. 17,5. 20 aytib turibdi. 17,5 so'ralibdi. Necha so'raldi bu? Necha oldi? 18 million 100. 18 million 100 so'ralib turibdi. Kuruşunu tuttum Allah, medeçilik etmedim mi abi? 150 so'm yalan adam, adam. Doğru gelse yalan abi. Ben Necha so'm aka? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Necha aytdingizlar? 16 so'm so'radik. So'radingiz. 16 milliondan so'rab turibdilar. Bo'ldi, bo'ldi. Assalomu alaykum. Bu so'rab o'tiribdi. Bu sari necha so'm aka? 20? So'raldimi? Necha bo'ldi? 19. Bu qara necha aytdingiz? Salom alaykum. Assalomu alaykum. Necha so'm bu? Puli? 20 so'm baho aytdi. So'rab oladilar telefonni. 23 million. So'rab oladilar telefonni. Kerakmidi? Nechaga so'ralib turibdi baho? Batirib 18,5 so'rab. Ha. Bo'yi bu siraydi 1.30 dan 1.40 atrofida o'kicha. Premierni chamalab aytganda. Biz teraza minadigan bo'lsa 350 400 kiradi qo'yasiz. 400 ga emas ham shu 350 ilishib borar. 400 ga qarab boradi undan. Ha, kichkina vajni o'lchab bo'lmaydi. Shunda hozir necha eng taqalgan yeri? 18,5 batirib so'rab. Necha bo'lsa berasiz? Yo'q, 20 so'm baho aytaman ben. So'rab oladilar mendan. So'rab, ha? Ava, so'rab oladilar. Adresim Xonqadan, telefon nomeri 50 770. So'ralib ham turibdi-da. So'rab oladilar Turkiya. Ish mol uchun ha? Ish mol uchun. Ava. Buni bir yeri bor. Ava. Dastavkasi cheki bo'ynima. Hisob. Shumalsidan katta. Dastavkasi, ustanovkasi ichida deysizda. Ava. Olib borib qazgan boylab beraman deng. Dangib berib kelaman. Hisob. Ana ehtiyoji bir telefonlashsalar satilib ham ketishi mumkin, balkim bir. Yo'q, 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 yerlari yo'q. Buncha so'm ekan? Hormanglar. Assalomu alaykum. Gel bana aka. Necha aytdingizlar? 21. 21. Chiroyli ekan. Bunga qaraganda biladigan bu jonivor. So'raldimi ha? Necha? 19. 19 so'raldi dedilar. Bo'yi balandroq ekanda bu. Lekin bu ozgina etliroq. Yemlangan. Şşt. Necha so'm ekan baqa? Assalomu alaykum. 21 million. Neyse. Xorazm bozor. Nechaga so'raldi ag'a? 8'larni o'ttiribdilar. 18 o'tdi. 8. Ha, og'a. Balan olib berang, ish banniki, Qaysi? Mal. To'p pul boradimi? Go'k to'p puli. Hisob. Aldingizmi? Oo. Birinchi so'm ag'a. Assalomu alaykum. Necha so'm? 20 million. 20 million. Realni aytaversinlar, realni. Yo'q, arzon endi mal olish kerak. Ha, mol olish kerak ekan. Yaxshi. Boshqa yerni tushiramiz. Necha so'm aka? Yaxshimisizlar? 17 deyman. 17 so'raldim. So'rab turibdi 14. 14. 17 aytilishi 14 so'raldi deydi. Iloji boricha realniy bahosi tushirgan yaxshi. Alindimi bu? Sotiladimi? Yaxshi. Kelak necha so'm ekan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Necha? 26. 26. Gibrid kelak. Shunda O'zbekiston. Nechaga so'raldi bu? 23 ya. 23,5. Balkim sizgami? Buncha so'm? 24. Assalomu alaykum. 24. Savdo bo'lib turibdi o'xshaydi, a? 20. 20 million so'm. Oy. Arkalar. Ajoyib. Savdolarimizni bersin. Xorazm bozor. So'm aka, assalomu alaykum. Farmonlar. Ana, ana. 17'ye so'radi. 17 million so'm so'radi. Assalomu alaykum. Boyata horma. Hisob. 17'ye so'rab. Necha aytdingiz lan buni? 22. 22. So'ra. Bu alancha so'raldi? 16, 16 yarim. Siz qancha so'radingiz? 15 yarim. 15,5 so'rab turibdilar. Qaysi? Ha, u tushirtirmaydi u bratlar. Qizg'an shu bratlar. Tushirma meni deydi. Ana. Bu necha so'm bu? Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? 26 million. Nechaga so'raldi? 22, 22 yarim so'radi. 22, 22 yarim. 23'e ketami bu? 23'e? 23'e ketadi. Yemlamaka bo'ladi ekan bu jonivor. Dish buzmagan hali. Endi tushgan aqli. Ha, endi. Endi dish tushibdi, mana maz ko'r. Yemni ber deb turgan vaqt endi. Qo'rroq qildidan sen. Bo'yi bor, uzunasi bor. Endi yemni kelib berish kerak, mehrni berish kerak mol. Jonivor. Kichkinaroq mollar sal qimmatroq. Bular yaxshi ekan. 18. Yaxshi. Bundan bor ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siznikimi yo necha so'm bu? 23 million. Bu 22. 22 million. Bu 23 million. Miyizning bo'yinlos. Boqmoqqa bo'ladigan. Necha so'raldi? 19 so'raldi. 19. Yaxshimisiz? Bu so'raldimi aka? Buni 18 yarim so'radi. 18 yarim. O'zak bor. Ujak. Yosh mollarda. Baştırmasan. Bu necha ekan aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Necha so'm? Buni bo'ladi 21. Bo'ladani 21. So'radingizmi aka? Ha, o'zingizdan. Necha so'raldi bu? 20 milyon 500'e so'raldi. Ozgina qolib turibdi ekanda. 20 million 500. Dish buzman aldı. Besh buzmon. 5 buzondan keyin emlasa bo'ladi. Buni so'rab turibmisizlar? Bu so'ralib turibmi? Ha, sotamiz. Necha so'm? 23. 23 million. Necha so'raldi? 18'de so'ralib turibdi. 18. 18 300, 18 300. Yarima ketami? 19'da beramiz deb. 19 bo'lsa. O'zanda beraveramiz. 19 bo'lsa beraman. Dish buzmagan ya buzganmi? Buzmagan. Buzmagan. Dishini o'zingiz buzdirasiz. Sağ ol. Solalarınızı versin. Edi? Greyfurtmi bu? Qazoqboshi. Necha so'm bu? Assalomu alaykum. Ha? 26. Nechaga so'raldi? 22. 22 ga so'raldi. Açtırma. Demirda o'dim. Bola chaqada turibman. Yolg'on gap kerak. Savdo bo'lib turibdi. Necha oldi bu? Assalomu alaykum. Sirojbek Siz yaxshimi? Nechaga so'ralib turibdi? 20 milyon aldım deyman. Ha. Bir kara bersen beraman deyman. O'g'rincha guring kerakmi? Yo'q, Sağ ol. yine Beşiktaş'ta turibmiz, yolg'on gap kerakmi? 20 million oldim dedilar, ustuna bir narsa qarab bersa tamam turibdilar. Sotadilar. Bo'lmasa boqib beraverasiz. Endi Uzbeklarda endi kelib turibdi ekanmi jonivor? Shunday ekan, zo'r. Yemlaman deb turibdi. O'zing aydinmisan? Rahmat. Savdongizni bersin aka. Sog' bo'ling. Ağaylar hamma sog'liq. Qani. Xo'sh. Juda bir ikki mol bor ekan. Necha so'mdan ekan bular? Assalomu alaykum, farmonlar. 24 dedim bana. 24 bu shoxlang. So'raldimi? Necha o'tiribdi? 20'dan aştı turibdilar. 20 dan oshib turibdi. 20 dan oshib turibdi. Bu necha ekan aka? 24. 24. Assalomu alaykum. Ham chiroyli mol ekan. 24. Nechaga so'raldi? 18 19. 18 19. Bu qo'shiroy necha qo'shiroy? Necha so'm bu? 26 derim kelishamiz. 26 dish buzgan. 2 deyish. 2 dish. Nechaga so'raldi? 22, 22 yarım, 22 300. So'ralib turibdi. So'ralib turibdi. Dik betadan yeri necha so'm bu endi? 23 olsa berdi. 23. Yeydi ha, polni. Pisentli beraman, puli kerakmi? Orqalari yaxshi ekan, pichqa emas ekanda. Pisentliga beraman dedilar. Yemlidan. Yedirib ichirib pulni beraveradi. Ayting nomeringiz aka. 99'luk 094 33 73. Boshqalar ham bor bu ketgandan keyin ham. Bor, ko'p. Izi ko'p. Shunda mesini zo'rlari, orqalari pichqa emaslari bor, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. O'zlari постоянно shug'ullanadi. Xohlasangiz ham buni balkim bedavo sotib ham ketishi mumkin. Sababi hozir erta bilan churtibmiz. Savdosi bo'lib turibdi, sotib ketadi. Qiziqqanlar telefon uraverasizlar, xudo xohlasa. Alindimi? Aldingizmi buni? Yo'q. Sotiladi. Sotiladimi? Pulni aytmadi. Esa shuni bilan kunimiz hammani chorvasini baraka bersin. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar, omon bo'linglar.